Assalomu alaykum. Tushingizda qora mushuk ko'rib, sehr jodudan qo'rqdingizmi? Sizni tirnab olishdan vahimaga tushdingizmi? Yoki oq mushukni erkalatdingizmi? Bu tushlar tasodif emas va sizning yashirin hayotingiz bilan bog'liq. Tushlar sirlarni o'tkazib yubormaslik uchun hoziroq kanalimizga obuna bo'ling. Bugun tushda mushuk ko'rishning eng maxfiy va sirli ta'birlarini qadimiy manbalar asosida ochib beramiz. Qadimiy ta'birlarga ko'ra, mushuk bu inson atrofidagi ayyor, tili shirin, lekin ichi qora insonlar ramzidir. Agar siz tushingizda qora mushuk ko'rsangiz, bu sizning yoningizda yurgan biror hasadgo'y odam borligidan jiddiy ogohlantirishdir. Bu odam sizning sirlaringizni bilishga va ishlaringizga xalaqit berishga urinayotgan bo'lishi mumkin. Ayniqsa, ayollar munosabatlarda ehtiyotkor bo'lishi tavsiya etiladi. Yana bir ko'p uchraydigan holat. Tushda mushukning insonni tishlashi, tirnashi. Agar tushingizda mushuk sizga to'satdan hujum qilsa va siz og'riq sezsangiz, real hayotda mayda g'iybatlar yoki kutilmagan kichik ko'ngilsizliklarga tayyor turishingiz kerak. Biroq agar siz o'sha mushukni urib haydab yuborsangiz yoki undan qutulib ketsangiz, demak barcha dushmanlar va muammolar sizga zarar yetkaza olmaydi. O'zlari mag'lub bo'lishadi. Ko'pchilik so'raydi: oq mushuk ko'rish ham yomonmi? Yo'q, u dahshatli yomonlik emas, lekin u aldamchi beozorlik belgisidir. Yuzingizga qarab kulib, ortingizdan cho'g' qaziydigan odamlardan hushyor bo'lishingiz uchun bu tush sizga ruhoniy ogohlantirish bo'lib kiradi. Tushingizda mushukni o'ydan butunlay chiqarib yuborish esa oilangizga keladigan tinchlik va barakadir. Aziz obunachilar, siz oxirgi marta tushingizda qanaqa mushuk ko'rdingiz? Qorasini yoki oqini? U sizga hujum qildimi yoki shunchaki o'tib ketdimi? O'z tushingizni hoziroq kommentariyalarda yozib qoldiring. Biz ularni birgalikda tahlil qilamiz. TikTok va YouTube sahifalarimizga har kuni eng qiziqarli videolarimizni o'tkazib yubormaslik uchun hoziroq videoga like bosing va yaqinlaringizga ulashing. Keyingi videolarimizda uchrashguncha xayr, salomat bo'ling.